Voy, mana mashinani biri. Supra mashinasi, ko'pchilik biladi bu mashinani. Va o'yinimga qo'yib bergan bo'lardim, lekin Supra O'zbekistonda endi mumkin emasdi. Shuning uchun men подписчик larim uchun bundan ham yaxshi, lekin bu kichkinagina, mana qarang, bo'yini qarang buni. Mana yarmimga kelib turibdi, bormi? А так man sizlar uchun mani bo'yimdan ham baland bo'lgan Tahoeni tayyorlab qo'yibman. Oppog'idan Tahoe yutib olishingiz mumkin. Mashina O'zbekistondan topshiriladi. 100 gacha olib borib topshiriladi. Faqatgina nomingizga o'tkazib olsangiz bo'ldi. Omadingizni bersin. Demak, Tahoedan tashqari 5 dona Gentra, 5 dona Cobalt, 5 dona Nexia 3, 5 dona Spark va 50 million so'm, 40 million so'mdan 2 dona, 30 million so'mdan 3 dona, 20 million so'mdan 5 dona, 10 million so'mdan 10 dona, ya'ni 21 dona jackpot, 21 dona mashina. Hammasi bitta o'yinda o'ynaladi. Narxi 3000 rubl, 450 ming so'm, 19 ming tanga. Tepada nomerimiz bor, 7962 360 20 00 ga hoziroq yozsangiz hamma ma'lumotni beramiz. Gigant ajdar sizni kutyapti. Shoshiling, omadingizni bersin. Hozirda biletlar bor, ulgurasiz.